Aka. Gel. Assalomu alaykum. Charchamaysan. Masalan, Raygazdan keldik, bir cho'chikni bir tekshirib qo'yaylik. 2 haftadan beri gaz yo'q u. Qanday gaz gazdan? Gaz yo'q umuman. Ey qo'shni! Ey qo'shni, qarab. Ha, Ha, raygazdan kelibdi-yu bu. Raygazdanmi? Ha. Ushagin, ushagin-ku. O'zi gaz. Usha uni. Usha, usha, usha. Ha, Shoh aka. Ha, Bugun shanba ekan, bir choyxonaga borib qiyshaymaymizmi 50-50 qilib? O'zi gaz yo'q, qiyshayib yotibmiz o'zi. O'zi sen raygazchi emasmiding? Ha, raygazchi edim. Yine uni. Yo'q, hormang, hormang. Ha, aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshimisiz, yaxshisizmi? Nima gap, aka? Raygazdan edik aka. Aha. Uyda kim bor? Qaynonam bor. Erkaklarni hech kim yo'qmi? Yo'q, erkaklar hech kim yo'q. Ha, erkaklar Ha, men kelgandan keyin borman-ku. gaplashamiz. Ha, siz ichki yo'qsiz aka. Bo'pti. Shu raygazchi ham biladi ichkovligimi?